oxirgi marta opam bilan uchrashganda Shorahimov Shokarim o'sha hamkorlari o'z ixtiyoringiz bilan patentingizni o'tkazib bering bizani nomimga deb taklif qilganda opam yo'q deganlarida hali shoshmay tur, men seni shunaqa qilaman, o'zing emaylab olib kelib berasan o'z qo'ling bilan deb rosa dag'dag'a qilgan opamga. Toshkentda 55 yoshli ixtirochi dorishunos Rahima Ochilova firibgarlikda ayblanib qamab qo'yilgan. Olimaning yaqinlari unga nisbatan nohaq ayblov qo'yilayotgani va asossiz ravishda hibsda ushlab turilganini da'vo qilishmoqda. Dorishunos Rahima Ochilova O'zbekistonda va Rossiyada patentlangan bir necha dorilarning ixtirochisi va ishlab chiqaruvchisi bo'lib, uning yurakka quvvat beruvchi va qand kasalligini davolashda foydalaniladigan dorilari patenti 2015-yilda 2 million 400 ming AQSh dollariga baholangan edi. Olimaning yaqinlari aynan shu mablag' sabab unga nisbatan tuhmat uyushtirilib, qamatilganligini aytishmoqda. Opam Ochil va Rahima Hakimni yoshlari 55 yoshda olimalar, dorishunoslar, undan ortiq patentlari bor, O'zbekiston Respublikasida tasdiqlangan, Rossiya Federatsiyasida tasdiqlangan. Qaysi dorilar? Quvatin, Noglyukin. Quvatinga juda ham talab kuchli bo'lgan O'zbekistonda ham, Rossiyada ham. 25-iyun kuni opamni Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi katta tergovchisi Abdujalilov Qahramon guvohlik berib keting eski ish bo'yicha deb aldab chaqirib qamab qo'ydi. Opam hozirgi kunda tosh turmada o'tiribdilar. Nima ayb qo'yilgan? Firibgarlikda ayblashib Jurayev Ilhom, Tursunov Sherzod, Kim Boris, Shorahimov Shokarim Shokarimlar tuhmat qilib ariza berishib, opam 93 ming dollar olganligida ayblanib, tosh turmaga olib borib qamab qo'yishdi. Ular nimaga unaqa tuhmat qilishyapti? Ular 2015-yilda opam bilan hamkorlikda ishlashgan. Opamni ixtirolari juda ham katta pulga baholangan. Uni bular sezib qolib, opamni mana shu patentlarini xususiylashtirib o'ziga tortib olmoqchida. Ularning maqsadi shu. Mana siz opangizga shu aytganmidi biror marta shu ixtirolarini bahosini qancha turishini? 2015-yilda bo'lgan auditorlarning hisob kitobida juda ham katta pulga ikkita patentini Quvatin bilan Noglyukinni 2 million 400 ming AQSh dollariga baholashgan. Keyin ular 600 ming AQSh dollari beramiz, bizga o'tkazib bering deganda opam rozi bo'lganlar shunga ham. Yana ochko'zlik qilib ular bir so'm pul bermasdan o'ziga tortib olish maqsadida ular Yunusobod tumani prokuraturasiga opamning ustidan tuhmat qilib ariza berishgan. Surishtiruv natijalari opamning aybsiz ekanligi tasdiqlandi. Ular yana tuhmat qilib, yuqoridan qanaqadir bosimlar bo'lyapti. Hech kim advokat talab qilganda ham hech qanaqa hujjatlarni, arizalarni ko'rsatishmayapti. Tergovchi hech qanaqa tasdiqlovchi hujjatlarni ko'rsatmayapti. O'simlik moddalari kimyosi instituti yopilgandan keyin opam xususiy korxona ochib, mana shu Jurayev Ilhom, Tursunov Sherzod, mana shu hamkorlari bilan birga ish boshladilar. Advokat bilan gaplashganimizda ularga hatto zo'ravonlik, tazyiq o'tkazganliklarini gapirib berdilar. Siz nima o'sha haqida xabaringiz bormi? Xabarim bor. Ular bir necha marta opamni olib chiqib ketib, pichoq o'qtalishib, o'z ixtiyoring bilan patentingni bizga o'tkazib ber deb ular soxta dokumentlar ham tayyorlashgan. Keyin notarius tasdiqlab berishdan bosh tortgan. Gapirib berganlar hammasini. Nimalar aytganlar? Mana shu Shorahimov Shokarim, Jurayev Ilhom olib chiqib pichoq o'qtalishdi, dag'dag'a qilishyapti mana shunaqa.
torta olib qo'ymoqchi patentimni deb. Shaxsan men o'zimga opam birinchi marta aytib berganman shu to'g'risida. Opa murojaat qilganlarida arizalari natijasiz qolgan. Mana 2015-yilda prokuraturaga murojaat qilganlar natijasiz qolgan. Hech kim bilmaydi, advokatni ham tergovchi yaqinlashtirmayapti, hech qanaqa hujjatlarini ko'rsatmayapti. Har kuni har xil bahonalarni rukachi qilib, hech kimga ko'rsatmayapti. Tosh turmaga olib kirib, tiqib qo'yishgan. Opam o'z sog'liklari yo'q, oyoqlari og'riydi, tez yura olmaydilar. 3 oydan beri ukol dori olib, davolanayotgandilar uylarida. Opam qamab qo'yadigan darajada og'ir jinoyatchi emas. Opam bu pulni olmagan. Opam hech qanaqa aybi yo'q. Bu hammasi tuhmat. Ularning faqat maqsadi faqatgina mana shu patentlarni tortib olib, o'ziga xususiylashtirib, o'ziga tortib olish maqsadida mana shu ishlarni qilishyapti.